Bu bana bugün turunçu Mart, Xudoga şükür bahorlarımızda yaxşı başladık. Mana hazır biz Jizzax oblast Zomin tuman, Dashtobod shaharchasidamiz. Mana bozorlar juda chiroyli. Bizim meyvelerimiz, bozorlarimiz mana ajoyib. To'kinchilik, chiroyli mana bozorlarimiz. Arkadan, arkadan ko'cha. Qancha qilding bu? Bozorlarimiz o'ta chiroyli. Bitta mezon. Ha, mana mayizlarimiz, bitta mana sho'rdanak. Ha, mana chiroyli mana. Hamma narsalarimiz, uruglarimiz mana shokoladga o'xshab ketgan. Baho. Mana mayizlarimizni. Mana mayizning nomi nima? Qo'rg'onda ko'rmaydi. Katta qo'rg'onda mayiz. Ichida danaga bor? Bor, danaga bo'ladi aka. Ha. Mayizlarimiz. Bu chi mana uzunchoq mayizchi bu? Qora kishmishli mayizdir-ku bu. Qora kishmishniki uzunchoq. Narxi qancha bular? Qaysi? 25 ming. 25 ming bunisi? 22 ming. 22 ming mana. Shokolad o'rikchi, shokolad o'rik qancha? 20 ming. 20 ming ekan. Ha, yong'oqlarimizchi? 60 ming. 60 ming, ha, mana. Dashtobod shaharchasida bozorlarimiz juda ham normalli, chiroyli. Siz kimsiz? Xurmoylarimiz. Qay, siziqqa abdini boramiz tayyor. Mana mayizingiz qancha bu? 45 ming. 45 ming. Burichi? Bu 50 ming lotmi? Bu nimanikimi, gigantnikimi? Gigantniki. Giganti nimasi? Siz qarindoshiniki. Ha. Xurmoylaringiz qancha xurmolar? 30 ming ekan mana. O'rtoqlar, bozorlarimiz bir ajoyib. Mana bodanlar. Bodanlarimiz qancha aka? 32 ming, 35 ming ekan. Mag'azimizchi? 20 ming ekan. 20 ming, ha, bu 20 ming ekan. Mana do'stlar, mana bizni mana Zominning nonlari mana ajoyib chiroyli. Sizgacha. Nonlarimiz. Zomin nonlarimiz. Mana zomin patirlarimiz chiroyli mana. Ey, mana qarang. Qancha endi bu opa? 5 ming dan. Ha, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Patirlar. Mana uy nonlarimiz, o'rtoqlar mana. Bir chiroyli ajoyib. O'zimizning tandir nonlar. Hamma do'stlar mana nonni sog'inganlar. Kelib mazza qilib yeb olasizlar. Mana chiroyli nonlarimiz. Novoy nonlarimiz. Nima bo'lsa ham bozorlarimiz to'kin sochillik. Xatirlarimiz mana. Ajoyib. Ajoyib mana. Zomin nonlari. Dashtobod. Yana qatiqlar qaysi tomonda qatiq qaymoqlar? Ha. Qatiq qaymoqlarimiz bor mana. Bu mana bugun 4 mart Dashtobod bozoridamiz. Dashtobod bozori. Ha, yozda yana ham chiroyli bo'ladi. Yozda qovun tarvuzlar bo'ladi. Olmalarimiz. Olmalarimiz qancha? Bu olmalar 15 ming aka. 15 ming. Bo'ykachi? Bo'yka 12 ming. Bo'ldi. Bo'yka qancha dedingiz? 12 ming. 12 ming so'm. Mana bananlarimiz qancha? 26 ming. 26 ming, ha, yaxshi. Bo'yka olmalarimiz, krepson, bu ham bo'yka. Mana olmalarimiz, kivilar qancha? 30 ming. Olmalarimiz. Mana. Ha, mana olma bu ham bo'yka. Bo'ykami, razmarinmi bu? Razmarinmi? Golden, golden. Golden olmamız mana. Chiroyli olmalarimiz mana. Onorlarimiz qanchadan opa? 15 mingdan. Ha, 15 ming ekan, yaxshi. Maydarog'i 10 ming. Maydasi 10 ming. Bozorlarimiz. Bitta mana. Bu goldenmi, zlatoy kremmi bu? Golden qancha bu? 18 ming. Bularchi? 18 ming. Nokimiz ham bor ekan. Nok qancha bu? Noklarimiz qancha?
Böyle zor saklanıp tamam. Yap yok. Çıkardım kem aynı. Yok. Ha şamı kınıyor da kem aynı. Ha gol delilerimiz. Koş koş bir yemeğe bir yukarı. Neler gol değil kem aynı. Pomidorumuz kaç aka? 22 ming. Bodringchi? 25. 20 ming. Yaxshi narxlarimiz. Mana. Chaktalarimiz. 1.5. Tuxumlarimiz. 850 so'm. Bir dona tuxumimiz qancha ekan, opa? 3000 so'm, yaxshi 300 so'mdan. Bu zominda qatiqlari qanchadan? Chakkalar. Mana zomin chakkalari, o'rtoqlar. Mazasi yaxshimi? Tatib ko'rsam bo'ladimi? Mana 10 nalanga tatib ko'raman. O, qaymoqlikka o'xshaydi. O'tdik ichida qaymog'i bor. Mana qurutlarimiz. Qurutni dadasi qancha ekan? 2000 dan kattasi. Mana shu 2000 arzon-ku. Mana qurut yeydiganlar. 3000 dan, 3000 so'mdan. Buni ham tatib ko'rsa bo'laveradimi? 2000 bo'lsa. Zo'r, toza qurut. Toza, hammasi o'zim qoldiraman, deyman bo'ladi. Bular qanchadan? 3000 so'mdan. 3000 so'm mana. Ha, yeb ko'ramiz. Mana kurutlarımız. Zomon kurutları. Merhamet ortaklar. Ya kino kolama. Kino kolama bize mi yedi kino? Gepirsiz gep. Mana dostlar. Yaşı ne zor. Gepirin. Davlatımız tınç bulsun yurtumuz. Ha ana. Bayramlar bilan tabrikleyin. 8 Mart'lar Fatih Kuzarı bayramını tabrikleyin. Ana. Oynak kılıp yürüsün ben. Ha sağ boylam ana. Zomonimizni qurutlari. Mana. Olmalar qanchada opa? 6000. 6000. Ha bu ordan ekan mana. Nimalar bor ekan mana? Nima? Sumaloq. 5000. 5000. Yaxshi. Kilasimi? Kilasi. Ha, yaxshi. Bitta baliqlarimiz bor ekan. Mandarin qancha opa? 14000. E ordan bo'lib qopti-ku. Ordan. Pomidorlarchi? Pomidor 22000. 22000. Baliqlar ham bor ekan mana. O, laqqa baliqingiz qancha opa? 18000. 18000 kilosi mana. Bular bu qanaqa baliq bu? Ko'rgan kichigida. Ha, bu polsal opa ekan. Mana shu bozorlarimiz juda chiroyli, hadimi bayramlar kelyapti. Skoro prazniki jenski, praznikim dorogie tovarishchi mana. Bu kiygota mi opa? Ha. O. Bu qancha bu? Kiygota tog'dikki bu. Tog'dik. 5000 dan. 5000. Bu chi bular? Bu gulbuta kassa. Gulbuta. Urug'lar beraymi? Mana endi. E bu nima bu? Ha, jelatin. Jelatin. Archa beray to'g'tarchasi. Ziralar. Zira, zomin zira. O, zo'rku. Mana o'rtoqlar zomin zira. O, shirinligini qarang. Tog'da archasi qancha endi bu? Bu 2000. Bu nimaga mana u? Yaxna. Tandirga, yaxna go'shtga. Ha, mana. Yaxna go'sht qiladiganlar. Marhamat. Bozorlarimizda oho archalarni qarang. Yaxnaga archa mana o'rtoqlar. Qancha dedingiz? 2000 ha bekarga-yu. Arzon. Beda urug'i bor ekan. Hamma urug'lar bor. Nima? Mana hurmatli o'rtoqlar, mana Jumagul opam. Barcha musobir do'stlarga salomlari. Qalb gaplaringizni ayting opa. Butun O'zbekiston xalqini bayramdan tabriklayman 8 mart ayollarda. Yurtdoshlarimizni, musobirda yurgan do'stlarimiz bor, ko'rishadi. Bayram bilan tabriklayman.
Yurtumuz tinch bo'lsin. Tinch bo'lsin. Mana aytib ketaveringam. Gapiring. Yurtimiz tinch bo'lsin. Prezidentimiz omon bo'lsin. Baxtimizga. Shunday sharoitlar yaratib berdi, rahmat. Sog' bo'linglar. Otasiz-chi? Matamas narsalarimiz hammasi yaxshi. Ul mevalarimiz ham yaxshi, ko'katlar, zelin, hamma narsamiz yaxshi bizda masalan. Rahmat, sog' bo'ling opa. Arzon hamma narsalar. Ha, zomin, zominda o'sha Dashtobod shaharchasidan alangali salom barcha do'stlarga. Shiriqlar, ana. Shiriqlarimiz. To'rt qancha ekan bu? 10 ming. 10 ming so'm arzon-ku. Foyil. To'rtlarimiz mana. Ha, peçeniler, bu tamanda şikolatlar. Man bazarlarımız yaxşı. O salatlar var ekan bu tamanda. Salatlarımız var ekan mana. Salatlar. Bu gribok qancha bu? 15 ming. Bularchi opa? 10 ming. Karam. Buchi? 10 ming kilo. 10 ming. Ana. Daksikalar, salatlar, o'rtoqlar, bayram yaqin qolyapti, bayramga olinglar. Bu chi, bu ham 10 ming. Bu 7 ming tuzlama. 7 ming. Bu sveji bodring bor ekan. Mana o'rtoqlar. Bozorlarimizga gap yo'q. Pomidor qancha ekan? 6 ming. 6 ming kilo. Bu daksika chi? 8 ming ana. Daksika kerak bo'lsa jo'natib yuboramiz o'rtoqlar. Ha, hurmatli o'rtoqlar, mana ozmi ko'pmi bozorlarda aylandik. E'tiborlar uchun rahmat. Ko'rib malades deyish esdan chiqmasin. Kanalimizga a'zo bo'linglar. Nima qo'yish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana bozorlarimizda kartoshkalarni ham so'raylik, bu qizil kartoshka, qanaqa kartoshka opa? Qaysi? Mana u. Bumi? Ha, zaytinki. Qancha bu? Mana telefon qilaman. Ko'ring. Yo, nima? Sözlər qancadan? 2000. Piyoz? Yo, 1.5. Oltariq turibdir əlbəttə bu. Oltariq turibdir. Hə? Yo, yo, işanam. Qancha? 2.5. Zor mana. Sağ boylar, salamat boylar. Barcha dostlarga. Ana şu Dashtobod Dehqonobod bozori. Sağ boylar, salamat boylar. Yaxşı günlərdə görüşək.